Assalomu alaykum, Janubiy Koreyadagi aziz vatandoshlar, hamda bizni chetdan kuzatib turgan O'zbekiston, Qoraqalpog'iston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Rossiya, xullas kalom Turkiya hamma davlatlardan kuzatib turgan aziz yaqinlarimiz, Koreyadagi O'zbeklar kanalining obunachilari. Barchalarga xayrli kun tilagan holda bugungi vlogimizni shu hamma bilgan Janubiy Koreyaning poytaxti bo'lmoqchi Seul shahrini Dongdaemun shaharchasidagi Optim bozori, ya'ni hamma narsani arzonlashtirilgan yoki eski tuski yoki yangi bo'lgan har xullas kalom odamlar eng gavjum bo'lgan dam olish kunlari shanba yakshanba ishlaydigan bozor haqida ma'lumotlar beraman. Mana hozir ko'rib turganingizdek, bu Dongdaemun bekatidagi Dongdaemunda shu ozgina bo'lsa ham kichkina tarixiy bir binochasi hisoblanadi. Xullas kalom vlogimizni boshladik. Bizni kuzatishda davom etinglar, kanalimizga obuna bo'linglar, likelar bosishingiz xullas kalom hamma vloglarimiz sizlar uchun. Yana shuni aytib o'tishim kerak, bu vlogimizda sodda bo'lgan xalqni, Janubiy Koreyani nimasi bo'ladi? Zamonaviy binolari bo'lmasa ham, oddiygina bo'lgan ko'chalari hamda oddiy bo'lgan arzon yoki nimasi bo'ladi, qimmat eski yangi tovarlarni sizlarga ko'rsatishga harakat qildim. Yana kadr shu odamni ko'zi bilan qaragandek o'zim bilan olib yurdim bunisidan. Nimasi bo'ladi, xafa bo'lmaysizlar. Agar sifati bo'ladigan bo'lsa, yana nimadir yoqsa yoki nimadir kam ko'rsa bo'ladigan bo'lsa, bizga yozib qoldiringlar. Demak, boshladik vlogimizni. Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Mana sizlarga men bugun Dongdaemundagi bozor haqida ko'rsataman. Bu yerda ishlatilgani ham bor, yangisi ham bor. Xullas kalom, yangi deganim anaqa bo'ladi. Sotuvda qolib ketgan yoki sotuvda ozgina biror narsa tegib qolgan bo'lishi mumkin yoki kompaniyadan qaytarilgan bo'lishi mumkin. Yo, emblemasi ozgina nimasi bo'ladi, noto'g'ri pechat qilingan bo'lishi mumkin. Xullas shunaqa eski tovar ham, yangi tovar ham, uringan tovar ham, mana hamma yo'q shu yerda. Optim bozor deyishadi bu yerda, ya'ni katta miqdordagi mana paypoqlar, misol 5 tasi 10 tasi 5000 won, 1000 wondan to'g'ri keladi. Kiyimlar 1000 won. Bugungi vlogimni sizlarga Dongdaemundan beraman. Bu yer Dongdaemunda Domyo Ab bekati bo'ladi. Mana ko'rgan bo'lsanglar, yangisi ham bor, kiyilgani ham bor, ishlatilgani ham bor. Xullas kalom, ichidan etiketkalari bilan tanlab olsanglar ham bo'ladi. Yaxshi ko'rinyapti degan umiddaman, chunki kamerani iloji boricha pastga qilaman odamlar ko'rinmasligi uchun. Xullas kalom, davom etamiz. Uzilishlar uchun endi uzilishlarda bilinmaydi, montajda bari bulab tashlaymiz. Viziblar bo'lib qoladi bizga. Xullas, mana eski tuskiga emas, aynan biz anaqa tarakanlarni qaranglar, deyishadi. Juda hidi sassiq narsalar yeyishadi. Kiyim kechaklar hozir endi odamlarni orasidan o'tib sizlarni ahamiyatinglarni nimaga qaratamiz? Yangi narsalarga, etiketkali narsalarga, qiziq narsalarga. Bu yerda bolajonlarimiz yaxshi ko'radigan iloji boricha nahnavosni ham surishtirib beraman. Oziq-ovqatlar, oyoq kiyimlar, shunaqa mana
Mana men turibdi, mana xuddi shunaqa narsada, misol. 3000, 5000, xullas mana 20 ming ish kiyimlar. 5000. Xullas ko'rsanglar, yangi etiketkalari bilan turadi. Bitta o'zi qolib ketgan bo'ladi tovarlarning ichida. Xullas shunaqa. Narxnavosi bu yerda juda arzon. Bu yerda yolg'onlar, aleyna qadimlar, biotosh deydimi, odamga quvvat beradi, burun balolar degan yolg'onlar. Ko'rsa ishonmayman. O'choning. Adidas shortilar, mana ish kamzullari. Shtativga chiqqan edim bozorga. Original shtativ olmoqchi edim. Vloglar uchun mana anjanalar mana. Narxlari mana 10 mingdan ekan. Bular esa yaxshi ko'rishadi. Nike, Adidas, Reebok. Ha, eski tuski. Haqiqiy eski tuski mana. Bu yerda ham bo'ladi, yangi narsa. Masalan, mana qozonning ichi o'rtada bittasi yangi turibdi. Juda odamga uchun. Mana gantellar. Buni ishlatilganmi, ishlatilmaganmi farqi yo'q. Gantel doimo erkaklar olib ishlataveradi. Shaxsan menga farqi yo'q. Gantelni ishlatilgan, ishlatilmaganligi. Menga bo'lsa bo'ldi. Chiqila. Yuni boshladi. Chalmasa eski tangalar. Numizmatika. Sizlarga aytgandek, hali nima ajoyib toshlar, kiyim kechak. Yo, botqa bu. Ravshan aka, domla sekin ko'rsating degandingiz, endi kerakli narsa bo'lsa sekin ko'rsataman. Spartini sumkalar ko'rdim dedi. Hozir. Bizda juda ko'p eski tuski ekan. Pataklar. Yangi narsalar ekan. Magazinlarga ham kiramiz inshaalloh. O, Nike yosh bolalar uchun. Ular rabochi. O'zi bilinib turibdi rabochiligi ishlatilganligi. Mana koreyslar mana qaga ham qiziqadi. Kamar, mayda chuda, ich kiyimlar mana. Chivin o'ldiradigan. Sumkalar, oyoq kiyimlar. Koreyani Gangnamida yursanglar, xuddi Dubayda ketayotgan haligi juda zo'rga o'xshaydi. Manaqa ko'chalari ham bor mana, qaranglar mana. Eski tuska qariyalar juda ko'p yuradi. Yana Koreyani yaxshi bilgan, bilmaganlar bo'ladigan bo'lsa, Gangnam hududi bor. Ya'ni dengizda dengiz nima? Gangnam daryoni nariga beti bo'ladigan bo'lsa, Gangnam hududlari shunaqa eski tuskilar narsalar joy bo'lgan ekan. Keyinchalik bo'lsa, Gangnam boylar shahriga aylangan. Dongdimullar mana haligacha eski hududga aylanib turibdi. Biz yoqtirgan narsa qayerda ekan? Now here. Look at ice. Shtativ, shtativ, shtativ. Abeta patinkaga ipqa deydigan sotyapti. Koreyslar shunaqa narsaga o'tkir.
toplan varsa bitti toplanıp kalır yani adamlar bana. Ayak giyimde ipini bağlaydı ya. Magaziller. Ana. Ne yaxshi ko'rgan kompaniya. Anaqasini yaxshi ko'raman, ketalarini yaxshi ko'raman buni. Aslan Adidas krossovkasini kiyaman. Şu iç kiyimler mi paypalar? Şöyle ki kelasla Aslan Ali juda ko'p Koreyada yurganlar. O'zbekistonga ketishdan oldin paypalar oladi. Ana shuyerga ki keladi. Shu yerda optim bor. Paçka paçkalab yangi arzon vaqt olsanglar bo'ladi. Albatta do'konlar bor. Endi bu do'konda qanaqa bilmadim 5000 juda arzon. O'zi asli bunaqa brend narsalar qimmat bo'ladi. Tim bo'lak Koreyada. Albatta mana 10000 won ekan. Dollarga hisobini oladigan bo'lsanglar 10000 ni 10 dollar deb hisoblaysizlar. O'zi asli 12000. Примерно hisob chiqarish uchun shunaqa hisoblaysizlar. Mana bu. Mana axlat, xullas hamma yo'q bor. Atay o'zim bu vlogda shunaqa ko'rsatyapman. Odamni ko'zi bilan ko'rsatgandek qilyapman kamerani. Deyarli Koreyaga kelgan odam pul soladigan ko'p ishlatadi bu mashnik. Chunki hujjatlarimiz, ID kadalarimiz hamda pul birliklari shu miqdori kattaligi uchun pul soladigan ishlatamiz. Misol o'zbek pulida 100 dollarda mayda qilsak 1 millionga yaqin pul bo'lsa, 1 millionga yaqin pulni pul soladiganga sola olmaysiz. Endi hozir 100 millik chiqdi, 10 ta solsangiz bo'ladi. Mana ichonon samchonon deyapti. 2000 3000 deyapti. Mana baqirayapti. Eshitinglar. Mana. Aynan bu yerda mana kiyimlar. Ichonon samchonon deb. Ha, ya'ni 1 dollar, 2 dollar atrofida. 1 dollar, 2 dollar, 3 dollar atrofida kiyimlar. Bu yerda ham sizlarga aytganimdek yangilari ham bor, kiyilganlari ham bo'ladi. Xullas kelam top olishingizga qarab. Bizi pulda 7000 so'mga, misol mana kiyimlarni yaxshilab ko'rsataman. Jemperlar, kiyimlar. Yosh bolalarga melisa kiyim ekan. Bu yerda faqat anaqalar haligi nima desa bo'ladi metallik odamlar bo'ladi-yu mana kiyimlarni qaranglar mana sher o'rgamcha shunaqa skelet o'ynaydilar mana sakraydigan bor ekan qayda prujinkasi bor ekan antikvar narsalar. Agar videoda kamchiligi bo'ladigan bo'lsa, vlogda kommentga qo'yib qo'yasizlar, podpiska qilib qo'yinglar. Yana savollar bo'lsa, bersanglar yo narxnomasini nimadir yaxshi tushuntirmagan bo'lsam, yo kadr tez bo'lsa, yo nima mahsulotda aynan narxnomasi bigacha surishtirib berishim kerak bo'lsa, qo'yinglar, aytinglar. $5000 $5 atrofi. Qiziq narsa bo'lsa qatirib ko'rsanglar ham bo'ladi.
Nahna vasiyam kurganı bu teyapti. Ate sekillatı bu teyapti. Gel gidi. İnşallah. Yaş görüyen kubik rubikim var mı ki? Kubik rubik bosa yapardı. Çoklu statif çıkma yaptı. Statif kattan step olamaydı. Fotoğraflar anlamıyordu, 8000 işimler. Cins geçir Ali Nersek hemen. Ali ki, nümese bu, hıcaplı ile iki işe bir gün, kapşon kali, uzun. Koreya bo'lsam, topishingiz baland bo'lsa ham, O'zbekistondan arzon narxga olasiz, yangi narsalar deya. O, gitara. O. Islomiddin, sizdan xuddi shunaqa sumkali gitara olganmiz. Sizniki emasmi-ku? Bittiğim yaxshi narsalar sotadi. Yangi, arzon. Sportivniy ekan. Juda material zo'r ekan. O'n ming ekan mana Adidas trikolar. Original emas Adidas. Chunki 10 mingga yangi Adidas original bo'lmaydi. Orqa ko'chaga o'tamiz. Orqaga. Orqada shtativ topishim mumkin. Texnikalari bor. Mana mana qanaqalarda ham 1000 ga 2000 ga olasiz, mana yangi. Dongimunda olgani kesib bo'laveradi. Adidas. Yangi etiketkalariga qarab olasiz, arzon kelishib olasiz. Har xil narsalar bor bu yerda. Arzoni ham, qimmati ham, yangisi ham, eskisi ham. Thank you.
Anjanalar mana. İçide temiri bo'ladi, bu yo'q ekan. Yo'g'i bor, bori bor ekan. Koreyada yurgan deyarli hamma biladi, uni ishga chiqishga majbur shu oyog'ini. Oyoq kiyimini ichida. Temiri bor. Soatlar. Kitoblar. Bu telefonlar qaraylar. Tarixiy telefonlar. Koreyada ham bular yo'q, klaviaturali telefonlar. Shunaqa joylarda qoldi. Turming, umming. Killa. Yani su saplayım durdu. Brandler. Yani içinden hala geniz durdu. Nima balotsiz turibdi. Vlogimda aynan shu shaharlarni aylanib yurganimga endi hozir aynan shu eski tuskiga keldim. Sizlar ko'ringlar eski tuskilarni deb. Optim eski tuski bozor shu yer. Velosipedlar. Saatler, sandalar. Ama kanina bana hey. Sizlarga aytgandek orqa ko'chasiga kirdim, orqa ko'chasida. Shtativ topolmayapman, shtativ topgani kirdim hamma ko'chalariga. Aytgandek bu yerda ajo Koreyada qattiq yuzlarda olmasligi, internetga chiqib ketmasligi. Shuni hisobiga ham mana qilyapman, yuzlarni olmashga harakat qilyapman. Mega pasta olyapti deb o'ylagan bo'ldi ular uchun. Bunaqa vlogni ham ko'radiganlar bor. Aynan ko'radiganlar klass bosib tashlaysizlar, chunki hali hammaga qiziq. Koreyani ham zo'r-zo'r deydi. Endi bunaqa ko'chalariga ham yurish kerak. Biz sizlarga anaqa ko'rsatuv bor. Rossiyani ko'rsatuvi. Bittasi boylar mahallasida yuradi, bittasi kambag'allar mahallasida yuradi. Nike sumkalar bor ekan sportivni. Shunaqa. O'b yerda chuqur nafas olib o'tasiz. Ovqatlar bir yeb bo'lmaydigan ovqatlar. Tim bo'lgan rozama. Sassiq. Ni yishadi. Qopol bo'lsa ham aytib o'taman. Yediganlar var, bizde Özbekistan'dan gelip, Müslüman bulup durup yediganlar hem var. Yani yolda kızar abi, şu malumatla ayda, bu etkide ama. Yolda bir de Koreys
o'g'irlik qiluvdi, ushaldi. Bizni to'polon qilib ushlashdi. Juda og'ir bu narsalar bu yerda. Bular islom dinida emas, gunoh. Gunoh bizda endi bizda gunoh hisoblanadi. Bularda ham o'zi yomon narsa hisoblanadi-yu. Hamma davlatda bularda ham qattiq oladi. Nima balo bo'lsa ham bor. Shtativ topdim, so'rab ko'rishim kerak ekan, necha pul ekan. Zo'r shtativ ko'rdim, buzuq ekan, siniq ekan. Mana yoshligilar esinglarga tushdimi? Mehmon ekan, labsha. Toshlatadigan. Ha, bu yerda. Budda, mudda, shunga o'xshash narsalar bor ekan. Bu toshlar bir balolar. Xitoy. Shunga o'xshash. Mana. Ya Marvel bo'lib ketibdi-ya. Marvel juftliklari. Kapitan Amerika bor ekan, yana kim bor ekan? Temir odam bor ekan. Spider-Man'ning dushmani bor ekan. Ko'pchilik bor. Akaxonlar, akaxonlar. Ichkarida Batman metmi yo'qmi? Skripka. Biz shtativ istayapmiz. Mana shtativlar bor ekan bu yerda. Endi narx navosini so'rash kerak. So'raymiz. Mana shtativ oldim. Kattaligi juda zo'r. Bo'yimchalik keladi. Kichkina shtativlar juda ko'p. Narxi ham juda arzonga oldim. Yangi bo'lib ham anaqa salafanlarda turibdi. Xullas kalom. AliExpress'dan ya'ni Xitoydan ko'p olib keltirganim uchun mahsulotni ko'rdim. Juda zo'r shtativlar, $50, $60 edi. Shuning uchun bu bozordan olishga harakat qildim. Mana bu yerda turgan shtativlar ham bor. Bular belimizchalik, tizzamizchalik keladi. Lekin men asli uyda, studiyada bo'ychalik qilishim kerak edi. Aynan shunga moslab oldim. Shunaqa blogerlik qilish haqidagi kurslarimizni ham boshlaymiz. Bilganimcha tushuntirib beraman.
O'zbekistonda ham qilib yurardim. Koreyaga kelgandan keyin yaxshilik kirishdim bu sohaga. Mana ishlatib turibdi. Xuddi menikiga o'xshaydi ekan, katta ekan. Xullas, shtativ shunaqa narsaga keladigan bo'lsangiz, bu bozor juda zo'r. Arzonga olasiz. Primerdan bir 10 dollar, 8 dollar, 5 dollarga olib ketasiz. Eski bozor deydi, lekin mana salafan oldim, salafanlari bilan. İstab topu bilişti biliş geri, alıştı biliş geri. Bak, tuzlar ile katkali yine. Afrikalilerden akası ekeli yapız dökanı ki. Bu biker'de dökanı. Mana hamma yo'g'i jinniqa nima? Kojadan bo'lgan zanjirlari mana. Tomosha qilinglar mana. Tomosha qilinglar. O'zini mototsikl mana shu do'konda egasini o'zini. Do'konda ochadigan odamnik. O'zi shunaqa yurar ekan. Voy, mana shunaqa. Afrika, Afrika'nın o'tib ketdi shekilli. Afrika'nın do'koni bormi? Mikrofonlar, mikrofon. Haqiqiy studiyaning mikrofoni bor. Ovoz yozish uchun. Bu shart emas. Kimgadir yaxshi, kimgadir yo'q. Mana bunaqa videolar ham bo'lish kerak YouTube'da. Hamma bir xil. Koreyaning go'zalligi bo'lsa bo'lmaydi. Bunaqa videolar ham bo'lish kerak. Yurib olingan. Siz ham ko'zingizda qarab yurgandagi hisoblanadi. Mana PayPal optimi 3000. Adashmasam 3000, 5tasi 3000 bo'lsa kerak. Hukum. Zor oyoq kiyim ekan. İnce oyoq kiyim ekan. Lasken bu vlogimiz soddagina, oddigina yo'lda yurib olgan vlog bo'ladi. Endi ayni kunda vloglarni üstüde işler için ne vakit yolu ki sebep ama rolikler. Ya yine diyenim dazmol şuna kadar söyleyeyim keliyle dazmollar mesela adi işletilse böyle diyen büyümler. Bu salonun içi de yegülü yıkılınma gen. Gantel yoksa gen şu işletse böyle diyen büyüm hesaplanadı. Halal haramı yok bu ne? Adi bir büyüm. Juda arzonga olib ketasizlar. Kitalar, gitara sumkalar. Eski tushga remontlar ham qilishadi, adashmasa. Sen gitara ya. Anaqa yo'q ekan, faqat baliq ekan. Shuncha kirmadim.
Velosipedlarda qaranglar, batareykasi bor, o'zini gazi bor. Adashmasam gaz tormizlari bilan birga bo'ladi. Yo, buni qamasmikan, motorlilari bor juda ko'p velosipedlarni. Bu jonivorlar bor. Hayvonot zoo magazin. Qarab ketamiz. İşlep öftü. Aytgan bu galgisi sodda video bo'ladi. Havo zo'r. Anladigan yakshanba. Koronavirus deyarli inshaalloh bartaraf bo'ldi. Ro'zani kuni. Shuni ko'chaga chiqadigan mahal. Baliqlar, bu yerda deyarli baliq ekan. O'rgamchaylar bor bu yerda. Quyoncha, tovuq. Tovuq chapchap. Ay, mana uni qaranglar. Haliginaqa. Hali uchadigan olmaxon bo'lsa kerak. O'tgan safar ham ko'rdim, uxlab yotuvdi. Ay, uxlaydi ekan. Zimingi zakazlar tushgan edi. Ha, materialni optim qayta deb, hozir mana zoo magazinda, optim bozorda. Yo, hozir material bozoriga ham o'taman. Kimga kerak bo'lsa, kelaverasizlar mana. Hamma yo'q ko'rsatib qo'yibman. Mana ham uchoqlar, mana. Chichqonchalar kimga kerak bo'lsa, mana kelib olib ketaverasizlar. Chichqoncha kalamishlar, mana shu ichini. Chich. Mana olmaxonmi bu? Nimalar bor bu yerda? To'tiqushlar. Oddiy to'tiqush, mana kuchliroq, kattaroq to'tiqush. Deyarli juda ko'p to'tiqush ekan. Qiziqarli jonivorlarga qarab ketamiz. Toshbaqalarni qaranglar. Voy, mana qanaqa hayvon, voy. Ko'rdinglarmi? Ajoyib. Toshbaqalar. Mana bari. Yanzo. Nikola Magalay. Kim safaran keluvdim bu yerga. Qanday jivoy baliq. Biz chet elliklarligimiz uchun bilishadi bular. Ko'zlari katta chiqqan ekan bor. Mana to'tiqush. Hozir bu to'tiqush. Voy. Voy, chiroyliligini qaranglar mana. Kim bo'ldi? Uy! Ey! To'ti jonivor. Qalaysan? Cho'qimoqchi bo'lyapti kelib. Juda katta ekan. Voy, ovozi yomon baland. Tushyap, qayoqqa tushyapsan, ey bola? Tushyapti qayoqqadir anavi.
Kattaligini qaranglar. Juda katta. Açığı çıkıyordu. Açığı çıkıyordu. Açığı çıkıyordu razı. What? Açığı çıkıyordu. Sami duru. Gel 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 sakre. Açığı çıkıyordu kamerada. Niye karar durup durası? Evet. Sakramatu. Çakılıklar kılıyor. Bu sakre diye onlar açık çıkıyor. Bedene mi bu? Bedene tıkmanı satışadı burada. Çaptar, kanareka. Tot kuşta else yakış görgen çıkıp gittim. Bana tamaşa kılıyor bana. Yaltıra yaptı balıklar. Neydi ne var? Bir adı ilan var. Cüde köp ilanlar var bitti. Yok.
이거 해 피해던 되게 좋게 되는 건데 안 되는 거 없어. 주변에 무조건 주변에는 새로운 동물을 키우는 거는 어쨌든 집에 동물들이 다는 거 때문에 경우가 많아. 저렇게 유리창에 착해 이게 괜찮아요. yapshogan Reisler oladı şuna kan aslında mana ilonlar mana ilon. Bence güzel. Lakin tabii bu. Bu ağaç bir tane kazık çiğap bence ne gibi? Kolumla şu ilon. O yüzden bence güzel. Çünkü onu bir şey daha ne? Şuna kazık. Lakin bu çok bence. Sanki bu da çok iyi bana şimdi. Bu falan ya. Bu falan ya. Bir de kallasını kattalıyım, toş bakalım. Burası kallası uzun eken, boynu uzun eken. Burda! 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 İçi yakın aykırar eken. Bakalar. Burda içeyim mi? Denim hadi. Ana değerli zoo magazin tugadi. Hayvonlar magazini. Orası açık tez mana. Kezi birisi joniga tekkanmiz. Qaysi biri ekan? Asabiysi bor ichida bitta. Dükkanlar ise kokkuli. Şap üst yüz gittiğinde sakra var mısa? Ama onun için de kurt kumuz kadar ha. Bunlar var. Örgüm çay. Raymond Chong. Ay, jirkanch. Bu yerda bedam shunaqa kiyim kechak magazinlar. Bu yerda ko'pchilik biladi, mana bu yerdan optom magazindan. Bozordan zo magazindan kelganimizda yo'lda oyoq kiyim bozor ko'pchilik biladi bu yerda. Juda ko'pchilik aylangan. Sizlarga yana videoni boshidan ko'rib ketayotgan odamlar bo'lsa yaxshiroq tushunib oladi. Mana bu yerda total turadigan bo'lsa bildinglar qattaligimizni. Dongdemon da tarixiy binosi, Dongdemon history, mana Lotte fitting. Bu yerda hozir Dongdemon bekati, metro bekat. Birinchi liniya. Hozir bu yerdan material bozoriga qarab ketyapman, chunki
Material bozorunu soragan deyilir. Yerosti yo'lidan o'tamiz. Hozir mana ko'rib olgan bo'lsanglar, mana bu yerda Tungdimi history. Ha, bu yerda mana tarixiy bino. Hoz, nari yog'imiz yonimizda. Hoz, o'tib ko'rsataman unga. Mana hammalar bilgan shu Tungdimidagi tarixiy bo'lgan darvoza. Endi nima sabab qanday holatda bo'lgan bilmadim. Odamlar o'tayotganligi uchun. Mana bu yerda tepalik bor. Tepalik ham qandaydir Tungdimi Koreya hududini o'ragan qanaqadir mayda bir tarixiy devor bo'lsa kerak. Mana. Shuni orqa tarafiga o'tamiz buni. Hop, ko'rasizlar. İçiye kırı bulmayı diyor, lakin arka tarafıdan kenar o kadar da kürse böyle. Devorlarini qaranglar. Sizlar bilgan Tungdimi Kestrian Culture Park Station'da. Xullas uyda o'tirib, Koreyaga Tungdimiga kelgan deb bo'lsan deb shu yurib oldim. Unaqa montajga ham ahamiyat bermayman deb o'ylayman, chunki oddiygina soddagina aylanib yurgan vlog bo'ladi. Yana shuni aytishim kerak, juda ko'p vloglarimni qayta tiklashim kerak, tiklab kanalga joylab qo'yaman. Svetoforda yana kutamiz. Selam boshladik yana. Optoy magazinga kelishim kerak edi. Dotal tayni ahamiyat beradigan bo'lsanglar, juda ko'pchilik rasmga tushadi bu ayiq polvonni oldida. Tashqarida bo'lsa, har xil brend kompaniyalar o'zini sell, ya'ni arzonlashtirilgan mahsulotlarini sotadi. Bu yerda hammasi yangi. Nima bo'ladi? Ishlatish ham og'ir yuki bo'ldi. Mana 15 ming vondan bo'lsa, bu yerda hammasi brend. Xulosa, taniqli bo'lmasa ham brend hisoblanadi. Toza mahsulotlar. Ham yangi, ham brend. Bu yerda siz kelganmiz. Tungdimi history.
mana paypoqlar yoki milliy emblemalar, milliy belgilar, mana Koreya qoshiqlari, hammasida Koreyani bayroqlari tushirilgan. Ko'p narsani sotib olsangiz bo'ladi. Mana shu yerda bor. Koreya mana Koreya futbolkalari, I Love Korea degan. Xullas kelam shu yerdan topsanglar bo'ladi. Men o'zim ham birinchi uyga sovg'a qilganda aynan shu yerga kelganman. Bildinglar qaysi hududda aylanib yurganimni? Dongdaemun bekati, Dongmyo ap bekati, Dongdaemun History and Culture Park Station. Xullas Dongdaemun History-da. Mana bu yerda kitob. Do'kon. Kitoblar mana qaranglar qancha turishini. Qatorasida kitob, optov kitob. Bu yerda ham mana futbolkalarga, kiyimlarga yopishtiradigan anaqa belgi. Yoy, latadan qilingan, tikilgan belgilar. Mana. Ko'ringlar, har xil o'zingizlarga mos bo'lgan belgilarni yasatib olsanglar yoki yasaydi mana printeri ham bor mana ichkarida turibdi. Xohlagan rasmlaringizni yasab beradi. Logotipmi, shunga o'xshash narsalarni qilib beradi yo bo'lmasa tayyorini olasizlar. Sport do'konlari, yana mana kitoblar do'konlari. Kerak bo'lgan narsalarni topa olasizlar bu yerda. Mana hozir biz material optoviga ketyapmiz. Bu yerda aynan bu yerda orqa ko'chasida ham shunaqa mana latadan tikilgan emblemalar, kiyimlarga yopishtiradigan emblemalar. Shunaqa narsalar. Bemalol olib yopishtirsanglar bo'ladi yoki buyurtma bersanglar printerdan chiqarib ham beradi. Mana bu yerda sizlarga aytganimdek kiyim kechak optim material optim bozorlari. Bu yerda ham qanaqadir maydon. Odamlarning ismlari. Arimdaun yo. Gül qo'yib qo'yishdi. Bular ham xotiramiki nimadir bo'lsa kerak. Sizlarga aytganimdek, aylanib hamma hududlarni ko'rsatyapman. Bu yer yopiq ekan yoki hozir ishlamayapti. Koronavirus debmi, zonti, har qanaqa zontiklar bor. Mana shu do'konlar. Material, tugma, ilgak, ip, xullas igna, ip hamma yo'q shu yerda. Piston, nima deydi, alinaqa ezma deydimi, nima deydi? Zamok hamma yo'q shu yerda. Shu yerga kelasizlar, aynan. Hozir bu do'konlar oxiriga o'tib ko'raman. Mana shu qator shu do'konlar hammasi. Mana maniken, kiyim, vishilka, xullas xohlagan chevarchilik buyumlaringizni shu yerdan topsanglar bo'ladi. Material ichkarida ko'rinib turibdi. Piston, tosh, xullas hamma yo'q. Bu xotin ham shunaqa sotsa kerak. Kishimi? Deyarli ishlashmayapti ekan. Yo'q, yakshanbalik ekanmi? Xullas hayronman. Yuzini bekitib o'tib ketdi. Tushib qolmaydi deb o'yladi internetga. Mana bu yerda ham ochiq ekan. Lekin bu yerda sport do'koni ochiq ekan. Aynan materiallar hozir ochig'ini ko'rmadim.